Asad! Asad! Botrak. Ha, aka. Kim balab ketdi? Musulmon bor edi-ku, yaqinda uylangan. Ha. Ha, shu uylanib, har xil salondagi qizlar bilan yurdi, yurdi. Onasi borib aytib berdim. Balab ketdi. Ha, ha. Ha, yaxshi. E? Sendan ham har xil qizlar kelyapti, chotdi. Yo'q, aka nima deyapti? Mana bilayapman-ku. Sendan ham onangda shu nima? Asad erkakmas ekansan. Ey, kazyon. Alam qilsin.